Qaysi bir ayol eridan uzrsiz taloq so'rasa, talog'imni bering, men siz bilan yashamayman, mani taloq qo'ying deb eriga turib olsa, jannatni hidini hidlash harom u ayolga, o'zini qo'yavering kirishi. Hidi 1000 yillik yo'ldan kelib turar ekan, 1000 yillik yo'ldan jannatni hidi kelib turar ekan. O'sha 1000 yillik masofaga ham yaqin bormaskanda eridan taloq xatini so'ragan ayol. Uzrsiz. Uzrligisi qanaqa? Arani ichib kelib xotinni uradi. Ichaveradi. U inson uchun aroq kerak endi, ayol kerak emas. Endi keling, qo'ying. Yo aroqni deng, yo endi men u boshqa u. U uzrlikda.